Assalomu alaykum hamma qardosh futbol kuzatuvchilari. Bugun mana ko'rib turganingizdek bizda yangi rolik, ya'ni 9-roligimiz. Oldingi rolikda ko'rgan edingiz, Komil aka yutdi, lekin bugungi rolik вообще qiziq bo'ladi. 6 ta ishtirokchi bor. 4 ta задание bugun 3 tamiz 4 ta qildik, chunki bizda bugun сбор. Bu video xudo xohlasa chorshanba va payshanba chiqadi. O'shanga o'zingizlar ko'rib boringlar, qiziq tabiat endi boshqa. Hamma rahmat. Mana bolalar, hozir birinchi задание miz 3 ga 3 futbol. Уже Odil bugun kam yana eski qaytishlardan keyin qaytyapsan rolikka. Nima qilasan bugun? Bugun boqish kerak, lekin bu реальный Tailand kelganman. Yutishga. Gap yo'q. Bugun yangi ishtirokchimiz Birol. Nima qilasiz bugun? Yoramiz. Voy, gap yo'q. Ukam, birinchi roliging. Bugun nima qilasan? Yutamiz. Ha, so'kish olib tashladi. Nima qilasan bugun? Man ketaman. O, Hoji mana oldingi challengelarda o'sha ikkinchi o'rin olgan edingiz. Bugun nima qilasiz? Omadsiz omadli. Nima qilasiz, Hoji? Yutamiz. O'zicha joyini olib qo'ygan ekan. Voris birinchi Xudo xohlasa yutamiz. Hamma zo'r. Undan keyin сбор. Hammani kutamiz. Nima qilasiz? Ke. Ey bola, Zon, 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 ziki. Ye. Voy. Ya, bo'lmadi. Ay, kasha bo'ldi. Zon, zon, ziki. Voy, voy. Yutgan man qaygan. Zon, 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 ziki. Bitta yutgan bu yoqqa. Biz hozir tushdik. Yutgan. Sen uchala o'yini yutding. Sen o'toladi bu yoqqa. Bo'ldi. Ikki o'ynaysizlar, ikkita yutqizgan, bundan o'tadi bitta yutgan. Ya вообще bu qanaqa bunga komanda bo'ladi hozir? Shunaqa bo'ladi. Bu yoqqa o'tib ketsa bo'ldi. Ey, man yutqizdim. Ha, bo'ldi, yutsin, bu yoqqa o'tir, Biz bo'ldi. ikkalamiz yutdik. Bir kishi nima farqi bor? Oz minut boshqadan O'ynaylar. Yutgan bizga o'tadi, ikkita yutqizgan u yoqqa o'tadi. Zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. Zon, zon, ziki. Yusuf aka yutding. Uchala o'ynadi. Yana o'ynaysizlar. Bitta bo'ladi, tarqalib ketadi. O'ynang. O'g'illik bu. Odil bilamanmi? Ha. Kimga hozir? Yutgan sanlarga yutgan bizga. Men tushunmaydi. O'ynashmaganmiz. O kimga hali? Uchtadan. Uchala o'yla, bu. Mana Temur Islom manaqasini kiyib oladi, almashib oladi formasini. Mana kiy. Kimnikiini kiy? O'ziki yo'q. O'zi Bo'ldi, давай. Qora forma bor. Bo'ldi, bizdan ikki o'ynaverlar. Ketarkanman. Hazillashdim. Ana rolikka hammasini orasida tik tik. Hali. Ukam uzoq yutayotgan, iloji bor man tomonga. Iloji bor man tomonga. Ketdi. Uch ketdi ukam. Ketdi. Hoji bo'ling. Voy, mana ketdimi? 90 gol. Ya, o'g'li, o'g'li. Vaqt yo'q o'g'liga. Hay. Mana, mana. Aldash bermaylik. Ana. Ol, jalab. O'tmadi, o'tmadi. Day, day, bola 1,5 minut vaqt bor hali. Yaxshi. Day, day, day. O'ynay, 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 mana bitta. O'ynaymiz, ey, bo'laylik. O'yin. Per minut. Ikkala komandaga ham bir ochko yoziladi. 30 sekund, 30 sekund. Odil, odil, odil. Mana! Biri. O't yo'limdan. Tezroq oxirgi ikkita hujum. Bundan keyin oxirgi ikkita hujum. Bo'linglar, bo'linglar. Bitta pasal. Oxirgi hujum, oxirgi hujum, davay, davay. Bir ochkodan bo'ladi agar. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Mana bolalar ko'rib turgan edi, birinchi raundimizni tugatdi, ya'ni birinchi bosqich tugab o'tdi. Hozir ikkinchi bosqichga kelamiz. Hop, bolalar o'sha har bitta bolalar bir ochkodan bo'lyapti. 6 ta bola bo'lsa, 6 ta boladan bir. Ikkinchi bosqichimiz boshqa zadание. Hozir aytib o'tib ketamiz ikkinchi bosqichni. O'sha kuzatib boringlar, ikkinchi bosqich undan ham qiziq bo'ladi. Kam, kam. Kim gal birinchi? Aka, hozir mana shu 1 metrlik masofaga vartaga tekiza olsa, Uzoq Odam uyalyapti, to'g'ri? Ozgina qoraying bir pas. Yo, kirdi lekin ichkaridan kirdi-yu. Ichkaridan kiryapti-yu. Yo, kirdi lekin. Hisoblanmaydi, hisoblanmaydi. Konus ketaydi. Tek Hisoblanmaydi. tek konus. Boshdan deyapsiz. Boshidanmi? Ishlang aytyapti-yu. Voy. Ata ichidan kirib, qanaqa? Ishlang aytsa boshdan bo'ladi. Haqqoniy bo'lyapti. Da, ishlang desa boshdan bo'ladi, aytib qo'ying. Anaqa kante rangni oling. Ketib. Ketdi. Menis. Bo'ldi. Bo'lish boshidan tayinli. Men yana bitta ketaman. Da, ketdi. Ikkinchi o'rin siz aka. About. Yaxshi, bir ochko bor. Keyingisi kim? Absolyut emas. Solihov. Nima? 10 brat teping. Bilol ukam kutasan? Ha, harakat qilaman. Gap yo'q ekan. Bilol, o mana Bilol. Спокойно tepaver. Ketdi. Yaxshi Bilol, bir ochko bor. Красавчик. Birinchi challenge ekan. Mani formamni kiyib olganlar-da. Svetchalar qo'yib qo'ygan. Borda tuzilsin ekan. Yaxshi, yaxshi, zo'r, bir ochko bor. Siz turyapsiz-ku. Sigaret. Sigaret nima? Yaxshi, bir ochko bor bunda. Ikkita bitta. Hozircha yaxshi. Hali challenge'da bor. Yaxshi. Ustaka bilan ikkita Yaxshi. Yo, aka yonidan o'tdi. Ha, o'tdi, o'tdi. Yonidan o'tdi. Yo, o'tdi. Yonidan o'tdi. Komment. Yaxshi. Ikkinchi o'rinni ishing Yusuf. Solihga ham nechta urasan? Aka, tursam topsagan. Tursam shu. Tursam. Nechi qo'y? Formani kuchi, formani kuchi. Yo, qo'ysiz. Formani kuchi. Ana o'ldi. 88 mi Bo'la qo'y aytingsiz, ya, issig'i chiqib ketadi. Yaxshi. Bitta Odil qoldi. Odil aka mana. Odil ukam, men senga ishonaman. Mana Odil. Ukam agar ikkitadan ikkita tekkizsang, ikkitadan ikkita tekkizsang, уже hammadan o'tib ketasan. Ha. Ketdi. Ketdi. Yaxshi. Gap yo'q. Индивидуальный kuchimi deyman hozir. Yerdan ko'tarish mumkin emas. Yaxshi. Bo'ladi, bo'ladi. Oxiri nima qilamiz? Oxiriga ham mana bolalar ko'rib turgan bu challengeimiz, ya'ni ikkinchi bosqichimizda ham hozir hamma tenglik oldi. Hamma bir ochkodan olishdi. Уже bu hozir uchinchi задания miz, ya'ni uchinchi bosqichimiz. O'sha penalti, har bitta bola penalti tepadi. Gol urgan bolaga bir ochko bo'ladi, gol urmagan ochko ololmaydi. Undan keyin oxirgi задания miz bor, u задание undan ham qiziq bo'ladi. Kuzatib borib ko'ramiz. Men birinchi boshlab beraman, ha? Ikkidan ikki. Dal. Men bir boshladim. Oxir tepaman. Hojini galam bor. Ayollar endi. Bolalar hammanglar ikkita urinishdan. Imij o'zgardi bo'ladi. Ketib oldi. Yana bitta deb oyog'iga ushlab. Ana video bor-ku, Kanada, AQSh, Rossiya, bu Qozog'iston. Yaxshi, hoji. Ikkitadan bir. Zo'r, zo'r. Zashniklarga hali bor. To'g'rimi? Bormoqchi. Ha. Rad qaytarish. Qo'l urayotganmiz. Bo'laqa, bo'laqa, ukam, bo'laqa. Uramagin iloy. Bo'laqa. Kiysini, qaning. Ha. Ha. Молодец. Чёткий барata. Hali sindi. Hey, hey, bo'lmadi. Odam 100% urolmaydi. Ya. Odam chetiga tep, ukam. Demak, men yaxshi ish qilman. Bitta Odil. Hoji bitta. Ukam, mana bu yoq bilan tep, подъём bilan aytganmiz-ku. Bos yaxshilab подъём bilan, ukam. Bos. Qani, ular ekanu. Ha, hamma bittadan ursa kerak. Bilol, давай. Aka bu ochilib. Ha. Yaxshi Bilol. Красавчик. Yoqdan ochilib. Birinchi o'rinda vahshiy Bilol, ha. Qaytarib bering. Ikkinchisi ham ursangiz Bilol, lekin o'tib ketasiz hammadan. Vamos! Voy, gap yo'q. Красавчик Bilol. Hammasi zo'r bo'lyapti challenge. Yoramiz. Bugun yutib ketaman. Cho'tta adashdik. Cho'tta adashdik. Ha. Voy, Yusuf. Maksimal yutib ketsa, challenge'da maksimal yutib ketsa, Yutaman deb kelganda. Hamma yutaman deb kelgan endi. Yaxshi Yusuf. Tepa bilan band qilib qo'ydim, okami? Shtanga bilan. Yüz urolmaydi. Yo'y. Mu'min. Mu'min. Uy! Jinnisan, jinni. Ikkita dedimi? Okey, ishonavering. Boya xato gapirdik. Xato gapirdik. Mana bolalar ko'rib turgan edi, bu uchinchi задания mizda ikkita bola yutishdi. Ikkita gol urdi, sizdan ikkita gol urdi. Qanaqasi bunaqa utardi? Shu endi sharoit. Borosida sira qiziga qilgan yutmasak bo'lmaydi. Hal qildi endi. Birinchi alaqangiz roligi qanaqa? Birinchi rolik, birinchi g'alaba. Qolgan bolalar slabiylik qilyapti, qolgan bolalar. Keyingi Vahima qilmang, hali, vahima qilmang. Keyingi rolik ko'rasizlar. To'rtinchi roligimiz. Давай, hadi. Qoch, qoch sol. Voy. Ya. Voy, yaxshi gap yo'q. Hojiga. Qoldi, silab qoldi. Bilol ikkita tekkisangiz bo'ldi, yutdingiz degani. Voy. Нормально, zo'r, zo'r. Mana formani yechib tashlash kerak. Nas Давай, Bilol. Temur formasi uyat endi termasi. Yaxshi. Ah, Lozim Temur. Zo'r, zo'r. Men oxir deyman, deb buni. Haqiqiy anaqa boshlanyapti hozir. Termasa ham xafa bo'lmagan, formadagi. Bitta tek qilsam bo'ldi, to'g'rimi? San hozir 3 ochkomi, 2mi? 2. Ikkita teksang to'g'ri bo'ladi. Voy. Nasdan mana nas. Voy, pastdan ol. Ha, bizni bittasidan qutulib. Ha, ikkitasidan bittasi uramasa bo'ldi, bitta qilib qo'ysam bo'ldi ekan, masalasi hal bo'ldi. Ikkita uramiz. Qani Qo'yga yerdan ketmasam qo'yga unaqa gap. Qani. Formani alishtirish kerak. Voy, rosa aytib bormasinglar. Yusuf ukam 3 ochkoyim bor. To'g'ri, to'g'ri. To'rmisan hozir? Qalasang to'g'ri. O'ch. Bu mana. Endi qilamiz. Ha, tek qilib. Ha? Qizlar. Hozirda to'rtta. Hozirda menda anonda Bitta anaqa olasiz, ketamiz. La, bitta temasi bo'ldi, tamom. Mayari o'zing ishongin. Oddiy bos oyog'ing bilan. Bosib. Yaxshi, gol. Vashsha oyog'ingni to'g'ri qo'ymaysan. Bitta teksing yutding. Bitta teksing yutding o'rta. Yaqinroq faqat chiqadi. Voy. Temadi deb tegish kerak edi. Ya, o'zingizni qo'shmaysiz, uchay. 3 ta o'san Yusuf. Voy, bo'ldi, 3 ta bola qoldi. Ya Yusuf, qismat. Qo'shimoqchi. Mana bola ko'rib turgan edi, to'rtinchi zadanamiz ham tugab bo'libdi. Hozir 3 ta bola o'sha tenglik bo'lib qolgan, 3 ta bola. Ha, voy. Mana bola ko'rib turgan edi, to'rtinchi zadanamiz ham tugab bo'libdi. 3 ta bola tenglik bo'lib qolgan. Hop, bular penalti o'ynashadi. Har bitta bolaga bitta tekkizib, bittasi masalan gol urolmasa, o'sha bolaga ochko bo'ladi. Bu yerda ikkita imkoniyat degan narsa, gol urgan qolaveradi, gol urolmagan chiqib ketaveradi. O'zinglar kuzatinglar hozir hammasini. Zon zon ziki. Zon zon ziki. Zon zon ziki. Biroq siz nechinchisiz? Birinchi. Yo'q. Bitta uda. Aka, bu ochilib qoldi, brata. Yaxshi. Romasiga ana. Osmonga. Prям. Osmon. Yaxshi. Bu foydasi yo'q mana bunaqa qilganda ham. Foydasi yo'q uni. Yaxshi. Ana, bratan, bitta. Voy hoji. Yaxshi. Zo'r yana boshini deb Podiyum tepuraman bu yog'iga. Ayamayman, xafa bo'lmanglar. Ketamiz. Yo'q. Hoji ketdi. Yo'q hozir. 5 shans. Nimani kuchi? Nimani kuchi? Nasib qilsa shunaqa ikkilar. Bardavom bo'lsa ikkilar. Aka bitta qaytarib bering bo'ldi. Keyingi chegaralarni bilib, Yaxshi. O'rtoq. Aka nimaga qaytarmoqchi hozir? Qaytaring bunikini. Uramiz, javob uramiz. Bo'ldi, yig'ishtiring futbolni. Bo'ldi. Спокойно, спокойно, спокойно. Спокойно, спокойно. Hoji. Bo'lmasa o'zim qo'ying. Kiraga, kiraga. Voy, gol. O'zingizdan o'ngga tepadi. Solih xatdan bilolsin. Ochib qo'yapsiz aka. Давай, Hoji. Yaxshi! Красавчик, zo'r. Yaxshi, kalom shu urildi. Aytdimi, ana haqiqiy gigimon shunaqa bo'lishi kerak. Mana bu forma. Telefonim qani mana shala. Bu mana emas, ne bu? Bu mana emas. Mana bu. Ha, o'tgan challenge ham ikkita bal oluvmidi? Boshida tekkanimdagi tepursam bo'lar ekan, udar qang'alab tursam bo'lar ekan. Narsaga tetdim oxirida. Oxirida yegan narsaga deb. Alam qo'ydi jala ikkini olgan. Alam Nima ketamiz Biz zadanamiz ham tugab o'tdi. O'sha juda ham kuchli raqobat bo'ldi. Voris bilan Hoji bo'ldi. Nima bo'ldi sizlarda? Qanaqasiga oxirgi chiqish bo'ldi? G'alatani yaxshi chiqmadilar. Shuncha qaytarib, qaytarib oxirida qaytargan. Shu yoqdi. Har doim yutaman deb kelganman, yutib ketganman. Har doim birinchi bo'lish. Ne qiziq ustimizdan kulib g'alatani o'zi yo'q. Barcha yaxshi. Sensor 5 raund, 88 raund. Masalan, bir kun ichida bir kun ichida masalan o'sha layk yig'ib olsangiz, sizni kartangizni pul. Ikkinchi o'rinlarga keyingi challenge o'tishni so'rab qolamiz. Xudo xohlasa, shu cho'k qatnashsangiz. Sizga bonus ham bor, yaxshi qatnashish uchun. Oxirgi udarga rozi emasman. Like bosmagan kar. Ibollar ham поддержка qilishini so'rab qolamiz, chunki bu rolik kam 100 ta like yig'ish kerak bizda, chunki yangilik bor. Yangilik o'shandan ko'rsamiz. Hamma rahmat. Kuzatishga.